الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الضالين.
Alloh taolaning marhamati bilan bugun Belgiyadagi Ahmadiyya jamoatining jalsa salonasi boshlanmoqda. Men bir uzoq muddatdan so'ng jalsalaringizda qatnashmoqdaman. Bu davr mobaynida boshqa jamoatlarga o'xshab Alloh taolaning marhamati bilan shu yerdagi jamoat ham ko'paygan. Pokistondan hijrat qilib qo'shilganlar soni ham katta. Bundan tashqari yana boshqa sohalarda ham katta rivojlanish bo'lgan. Masalan, targ'ibot uylari, masjidlar va namoz markazlari soni ham ortgan. Bruselda masjid qurilmoqda. U endi taxminan bitish arafasida. Bu chiroyli masjiddir. O'tgan kuni Xolqinda bir masjidni ochdik. Alloh taolo jamoatga keng bir joy hamda bino ato etdi. Qisqasi, tashqi ko'rinishdan Alloh taolaning jamoatga ko'p fazl marhamatlari bo'lgan. Ammo Alloh taolaning bu fazl marhamatlaridan jamoat a'zolarida shu his paydo bo'lishi kerakki, biz Alloh taolaning ahkomlarini tushunish, itoat etish hamda ularga amal qilishda nafaqat zohiriy jihatdan, balki haqiqatda oldingiga qaraganda yaxshiroq bo'lishimiz lozim. Yanada yaxshiroq bo'lib, bir joyda to'xtab qolmay, bizning har bir qadamimiz tashlagan qadamimizga nisbatan solih amallarda, taqvoda hamda Hazrat Masih Maud alayhissalom tashrif buyurish maqsadlarini amalga oshirishni rivojlantirib, olg'a qadam tashlashimiz kerak. O'z yomonliklarimizni ortda qoldirib, yaxshiliklarda yangi bosqichlarga chiqadigan bo'laylik. Agar shu narsa jamoat a'zolarida ko'rinsa, unda biz Hazrat Masih Maud alayhissalom tashrif buyurish maqsadlariga erishdik yoki erishishga intilmoqdamiz. Yana Hazrat Masih Maud alayhissalomning bayt haqlarini ado etishga urinmoqdamiz deb ayta olamiz. Demak, shu narsani tushunib, doimo o'zimizni tekshirib turishimiz kerak. Rivojlangan mamlakatlarda erkinlik nomi bilan diniy ishlarni taqiqlaydigan hamda Alloh taolaning ahkomlaridan umuman chiqib ketgan davlatlarda hech inobatga olinmaydigan diniy ahkomlarga rioya qilish zarur. Alloh taolaning ahkomlariga bo'ysunish kerak. Bu davlatlar shu narsalardan umuman mahrumdir. Bu davlatlarda shu narsalarga o'zgacha e'tibor qaratib harakat qilishga ehtiyoj bor. Aks holda din nomi bilan bu davlatlarga kelib Alloh taolo so'zlariga e'tibor bermaslik hamda dunyoga berilib ketish Alloh taolo noroziligiga sababchi bo'ladi. Bu yerga kelganlarning ko'pchiligi din nomi bilan ko'chib kelgan. Zero ularga o'z mamlakatlarida dinga amal qilish uchun erkinlik yo'q edi. Bu narsani doimo esda tutish kerak. Aks holda din nomi bilan hamda Alloh nomi bilan bu yerga kelib Alloh taolo buyruqlariga amal qilmasangiz, bu narsalar Alloh taolo noroziligini kuchaytiradi. Ammo inson zaif bo'lgani bois dunyo tomon og'ib ketadi ham. Bir ma'lum me'yorda dunyoga e'tibor qaratish va mol dunyo topish gunoh emas. Biroq dunyoparastlarga o'xshab dunyoga ruju qo'yishdan Alloh taolo man etgan. Bu haqda bizga Hazrat Masih Maud alayhissalom ham nihoyatda ochiq aydin aytib berganlar. U zot alayhissalom bir o'rinda shunday deydilar: Alloh taolo dunyo ishlarini joiz deb atagan. Ya'ni dunyo ishlari va mashg'ulliklar joiz bo'lib, hech gunoh emas. Zero
agar ular bo'lmasa, shu sababdan ham inson sinovga duch keladi. Ushbu sinov tufayli inson o'g'ri, qimorboz, aldoqchi hamda qaroqchi bo'lib ketadi. Bundan tashqari ne yomon illatlarga ham odatlanadi. Ammo har bir narsaning bir chegarasi mavjud. Dunyoviy ishlar bilan shunchalik shug'ullaninglarki, ular din yo'lida sizlarga yordam bersin. Hamda ulardan ko'zlangan maqsad din bo'lishi lozim. Demak, biz dunyoviy ishlardan man etmaymiz. Ya'ni dunyoviy ishlar man etilmagan. Biroq shart shuki, ulardan ko'zlangan haqiqiy maqsad muddao din bo'lishi lozim. O'zini men Alloh taolo diniga bo'ysunaman deb aytadigan bir diniy kishi uchun bu asosiy tamoyildir. Ya'ni tirikchilik qilinglar, ro'zg'or ehtiyojlarini qondirishga harakat qilinglar. Farzandlaringiz va ayolingiz xarajatlarini hamda o'y-ro'zg'or mas'uliyatlarini ado etinglar. Bu sizlarning burchingizdir. Shuning uchun dunyoviy ishlar bilan shug'ullanish hamda ishga joylashish ham shartdir. Biroq tijorat ishiga joylashish va mol davlat topishda din haqida mutlaqo o'y-fikr yuritilmaydigan va barcha o'y-fikrlar faqat uy ro'zg'or atrofida aylanadigan darajada sho'ng'ib ketmanglar. Agar mol davlat topish kerak bo'lsa ham shuning uchun topilsinki, bu Alloh taolo farmoniga muvofiq oila ahlining haqlari ado etilishi lozim. Alloh taolo xilqatlari haqlarini ado etish lozim. Alloh taolo diniga xizmat qilish kerak. Agar ko'zlangan maqsad shu bo'lsa, unda dunyo ham topiladi, din ham. U zot alayhissalom yana davom etib shunday dedilar: Tunu kun dunyo ishlariga sho'ng'ib, Alloh taolo hissasini ham dunyo bilan to'ldirib qo'ymanglar. Alloh taolo haq huquqlarini ado etmay, dunyoga berilish bilan vaqt o'tkazmanglar. Agar birov shunday qilsa, u mahrumlik sharoitlarini yaratadi. U tilida quruq iddao bilan qoladi. Ya'ni dunyoga sho'ng'ib ketib, dindan mahrum qoladi. Dindan mahrum bo'lgach, quruq din iddaosi, bayt iddaosi hamda Alloh taolaga iymon keltirish iddaosi qoladi. Bu narsalarning quruq so'zdan tashqari hech ahamiyati yo'q. Agar biz dunyoga sho'ng'ib ketsak, unda biz Ahmadiy deya atala turib, amallarimiz boshqalarnikidek bo'ladi. U zot alayhissalom yana bir joyda mol dunyo topishdan maqsad muddao faqat din bo'lishi zarurligini izohlab shunday deydilar: Islom tarki dunyochilikdan man etgan. Bu qo'rqoqlarning ishidir. Mo'min kishining aloqalari dunyo bilan qanchalik keng bo'lsa, ular shunchalik uning yuqori darajasiga sababchi bo'ladi. Zero u ko'zlagan maqsad din bo'ladi. Dunyo va uning mol davlati, haybati, shon shavkati dinga xizmatchi bo'ladi. Ya'ni dunyo ham, dunyodagi izzat ikrom ham, mol davlat ham bir mo'min kishini o'z mol davlatini ko'z qiluvchiga aylantirmaydi. Balki bu barcha narsalar dinga xizmatchi sifatida uning maqom martabasi din foydasi uchun bo'ladi. Uning mol davlati ham din foydasi uchun bo'ladi. Go'yo u zot alayhissalom bayon etganlarining qisqacha mazmuni ana shu. Ya'ni bu mol davlat shunday bir ulovdirki, uni minib inson dindagi yuqori darajalarga yetib boradi. Inson manziliga oson yetib olish uchun
o'ziga yo'l anjomlarini va yaxshi ulovni oladi. Demak, dunyoni shunday hosil qilib, uni dinga xizmatchi qilinglar. O'zlaringiz dunyoga xizmatchi bo'lib, dinni ham tark etib qo'ymanglar. U zot alayhissalom yana davom etib shunday dedilar: Alloh taolo Qur'oni Karimda Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasana degan duoni o'rgatgan. Buni zikr etib, u zot alayhissalom shunday deb aytadilar: Alloh taolo o'rgatgan Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan degan duoda ham dunyo ustun qo'yilgan. Biroq qaysi dunyo? Bu oxiratda yaxshiliklarga vosita bo'ladigan dunyo yaxshiliklaridir. Ushbu duoni o'rgatishdan aniq ravshan bo'lganidek, mo'min dunyoni topishda oxirat yaxshiliklarinigina o'ylashi kerak. Shu bilan birgalikda dunyo yaxshiliklari degan so'zda bir mo'min musulmon dunyoni topish uchun foydalanadigan barcha eng yaxshi yo'l yo'riqlari haqida gap ketdi. Dunyoni har bir shunday yo'l bilan izlanglarki, uni foydalanish bilan yaxshilikkina bo'lsin. Boshqa insonlarga azob beradigan qarindosh urug'lar uchun qandaydir bir or namus yoki uyat andisha sababchisi bo'ladigan usullar bilan emas. Mana shunday dunyo so'zsiz oxirat yaxshiliklari quroliga aylanadi. Demak, bizning har birimiz oxiratda yaxshiliklarga sababchi bo'ladigan dunyo topishga harakat qilishimiz lozim. Bu yerdagi yaltir-yultirlarda yo'q bo'lib ketib, o'z maqsadlarimizni unutmaylik. Oxiratda yaxshiliklarga erishish o'rniga Alloh taolaning noroziligiga sababchi bo'lmaylik. Dunyodagi yaltir-yultir hamda rohat-farog'atlar insonda yanada ko'proq notinchlikni yuzaga chiqaradi. Inson men dunyoda tinchlik, halovatni topaman deb o'ylaydi. Biroq haqiqatda u tinchlik, halovat emas, aksincha ko'proq bezovtaliklarni yuzaga keltiradi. Hazrat Masih Maud alayhissalom buni izohlab shunday deydilar: Hech o'ylamanglarki, zohiriy mol davlat, hukumat, mol mulk va izzat ehtirom hamda avlodlarning ko'pligi biron bir kishi uchun rohat, tinchlik va halovat sababchisi bo'ladi. Va bu sharoit naq jannatdir. Ya'ni bu narsalarni topib, sizlar biz jannatni topib oldik deb o'ylaysizlar. Aslo hech ham sizlarga jannatdagi mukofotlardan sanaladigan xotirjamlik, tasalli va taskin bu narsalardan nasib etmaydi. Bu narsalar Alloh taolada yashash va o'lish bilan topiladi. Buning uchun payg'ambarlar, ayniqsa Ibrohim va Yaqub alayhimussalom va la tamutunna illa va antum muslimun deb nasihat qilgan edilar. Ya'ni sizlar itoatgo'y bo'lgan holingizdagina dunyodan o'tinglar. Buning ma'nosi shuki, doimo Alloh taolaga itoatgo'y bo'lib turinglar. Zero o'lim vaqti belgilanmagan. Sizlarga itoatsizlik holatida o'lim kelmasligi lozim. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: Dunyo rohatlari insonda nopok tomoni paydo qilib, talab hamda chanqoqlikni oshirib yuboradi. Chanqoqlik kasaliga chalingan betob kishiga o'xshab, chanqoqligi hech qonmaydi. Ya'ni chanqoqlik kasaliga chalingan kishi suv ichaveradi. Biroq tashnaligi hech bosilmaydi.
hattoki halokatga uchraydi. Demak, bu son sanoqsiz xohish istaklar olovi inson qalbiga xotirjamlik va rohat bermaydigan do'zax olovidandir. Balki uni bir xildagi iztirob hamda ikkilanish bilan bog'lab turadi. Shuning uchun do'stlarim nazaridan bu ish maxfiy qolmasinki, inson mol davlat yoki oila ahllari muhabbat jo'shqinligi hamda xumorda o'zini yo'qotib, u va uning xudosi o'rtasida to'sqinlik paydo bo'lib qoladigan darajada devona bo'lmasin. Ya'ni dunyo va uning narsalariga haddan ziyod ruju qo'yib, sho'ng'ib ketsa, shunda Alloh taolo va uning o'rtasida to'sqinlik paydo bo'ladigan vaziyat yuzaga keladi. Turli pardalar o'rtaga tushib, na inson Alloh taolo tomon qadam bosadi, na Alloh taolo banda tomon keladi. Holbuki Alloh taolo shunday deydi: dastlab banda men tomon kelishga harakat qilsin, shunda men ham u tomon o'tib boraman. Hadisda shunday rivoyat qilinadi. Alloh taolo deydi: banda bir qadam men tomon tashlaganda men u tomon ikki qadam tashlayman. U yurib kelganda men u tomon yugurib boraman. Demak, agar to'sqinlik va pardalarni olib tashlash kerak bo'lsa, unda dunyoni dinga tobe qilibgina tashlana oladi. U zot alayhissalom yana shunday deydilar: mol davlat hamda avlod Alloh taolo va banda o'rtasida to'sqinlik paydo qilgani bois sinov deb ataladi. Mol davlat hamda avlod orqali ham inson uchun bir do'zax tayyor bo'ladi. U ulardan ajratilganda nihoyatda bezovta bo'ladi hamda tinchsizlanadi. Ikki narsani o'zaro ishqalash sababli issiqlik paydo bo'ladi. Qo'llarni o'zaro ishqalasangiz issiqlik yuzaga keladi. Toshlarni ham ishqalaganingizda undan issiqlik paydo bo'ladi. Xuddi shunday insonning muhabbati dunyo hamda dunyo muhabbati bilan ishqalanishi bois yuzaga keladigan issiqlik bilan ilohiy muhabbat kuyib ketadi. Inson muhabbati dunyo bilan o'zaro ishqalanganda Alloh taolo muhabbati kuyib ketadi. Natijada qalb qorong'ulashib, Alloh taoladan uzoqlashib ketadi va har qanday ishdan chiqib ketadi. Biroq dunyo narsalari bilan bo'lgan muhabbat Alloh taolaga nisbatan bo'lgan muhabbatning ichida bo'lishi kerak. Ya'ni bu narsalarni yaxshi ko'rganda ham Alloh taolani unutmaslik lozim. Dunyo narsalariga ham shuning uchun ruju qo'yilsinki, Alloh taolo bir me'yorda ularni yoqtirishga ruxsat bergan. Agar shu narsalarga nisbatan bo'lgan muhabbat Alloh taolo muhabbati chegarasida bo'lsa, unda o'zaro ishqalanish natijasida Alloh taoladan o'zgaga nisbatan bo'lgan muhabbat kuyib ketadi. Ya'ni Alloh taolo bilan bo'lgan muhabbat tufayli boshqa narsalarga nisbatan muhabbat barham topadi. Ishqalanish sababli uning o'rnini bir yorug'lik va nur qoplaydi. Shunda Alloh taolaning roziligi uning roziligi esa Xudo taolaning roziligiga aylanadi. So'ngra banda shu narsaga rozi bo'lib qoladi. U faqat Alloh taolo xohlaydigan narsalarni xohlaydi. Bundan tashqari nimaiki insonda bo'lsa u do'zaxdir. Go'yo Alloh taolasiz hayot kechirish ham do'zax kabidir. Alloh taolo sizlardan mukammal musulmon bo'lishingizni istaydi. Musulmon so'zi barcha narsalardan uzilishni bildiradi. Ya'ni to'liqligicha Xudo taolo tomon egilinglar.
hozirgina Alloh taolaga egilib so'ngra dunyo foydalarini ko'rib unga og'ib ketish to'g'ri emas. Bunday bo'lmasligi kerak. Alloh taolo musulmonlarni musulmon qilib yaratib cheksiz fazl marhamat ko'rsatdi. Shart shuki u diqqat qilib fikr yuritib tushunsin. Men aytib o'tganimdek inson zaifdir. Ba'zida dunyo manfaatlari uni o'zi tomon tortishga harakat qiladi. Inson dunyo tomon ko'proq og'ib ketadi. Alloh taolo va uning dini tomonidan g'ofil bo'lib ketadi yoki ba'zi amallarida nuqson kamchiliklar yuzaga keladi. Inson Alloh taolaning barcha ahkomlarini to'liq nazarda tutmaydi. Ularning haqlarini ado etmaydi. Ayolining haqlarini ado etmaydi. Farzandlarining haqlarini ado etmaydi. Oilaviy muammolar paydo bo'ladi. Oilalarda janjallar bor. O'z ishini taqvodorlik bilan bajarmaydi yoki ishlari bois namozlarni tashlab qo'yadi va hokazolar. Alloh taolo bu kamchilik nuqsonlardan qutqarish uchun ham sharoitlar yaratib bergan. Biz Ahmadiylar baxtlimiz. Zero Alloh taolo bizni Hazrat Masih Maud alayhissalomni tan olish imkoniga ega qildi. U zot alayhissalom turli fursatlarda bizni yo'ldan ozishdan saqlash uchun rahnumolik qilib turadi. Yana u zot alayhissalom Alloh taolo izni bilan jalsalar o'tkazishni uyushtirganlar. Biz u yerda yilda bir marta yig'ilib o'z ruhoniy ahvollarimizni yaxshilashga harakat qilamiz. Demak, jalsaga qatnashuvchi har bir kishi Alloh taolaga yaqinlashish maqsadini nazarda tutishi kerak. Biz dinni dunyodan ustun tutguvchi bo'laylik. Dunyoda bo'la turib, dunyoni dinga xizmat qiluvchi qilaylik. Bu ruhni faqat o'zimizda yaratmay, balki o'z farzandlarimizga ham Alloh taolo bizdan xohlaydigan narsani va inson hayotining maqsad muddaosi nimadan iboratligini puflab qo'yaylik. Bir avloddan keyin ikkinchi avlod qalblariga shu narsani singdirib qo'yaylik. Ya'ni dunyoni dinga xizmatchi qilish uchun Alloh taolo ahkomlariga amal qilishga harakat qilinglar. Yana Alloh taolo bizga fazl marhamat ko'rsatib, bu oxirgi zamonda bizni isloh qilish uchun Masih Maud va Imom Mahdini yuborgan. Unga bayat qilgach, u zotning gaplariga amal qilguvchi bo'laylik. Bu narsada bizning boqiyligimiz mavjud. Shu narsada avlodlarimiz boqiyligi ham bordir. Hazrat Masih Maud alayhissalom bu maqsadni bayon etib shunday deydilar: menga bayat qilib, bu jamoatga qo'shilgan barcha ixlosmandlarga oshkor bo'lsin. Bayat qilishdan maqsad shuki, dunyoga nisbatan bo'lgan muhabbat sovib qolsin. Alloh taolo hamda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning muhabbati qalblarni qamrab olsin va shunday uzilish holati paydo bo'lsinki, oxirat safari og'ir botmasin. Demak, Alloh taolo va uning payg'ambari bilan mukammal muhabbat bo'lmaguncha dunyo muhabbati kamaymaydi. Na inson o'lim payti qalbiy xotirjamlikni topa oladi, na o'lim payti bezovtalik uzoqlashadi. Ana shu maqsad uchun Alloh taolo u zot alayhissalom orqali bu jamoatni tuzgan.
va bizga bunga qo'shilishga imkon ato etgan. U zot alayhissalom bu jamoat uchun bayt olganlar va bayt qiluvchilarga maqsad muddaolarini ham oydinlashtirib qo'ydilar. Agar biz bu maqsadni qo'lga kiritishga intilmay yotgan bo'lsak, unda bizning bayt qilish iddaolarimiz quruq iddaolardir va darhaqiqat biz Masih Maud alayhissalomni tanimadik, tan olmadik va bayt haqqini ham ado qilguvchi bo'lmadik. Dastlabki jalsalar boshlangach, bir jalsada Hazrat Masih Maud alayhissalomga odamlar jalsa maqsad muddaolarini amalga oshirmayaptilar degan xabar yetganda, u zot alayhissalom qattiq noroziliklarini izhor etib, men bu yil jalsa o'tkazmayman deb e'lon bildirdilar. U zot alayhissalomning jalsani o'tkazmaslik haqidagi e'lonlari har bir ixlosmand kishini bugun ham bezovta qilib qo'yadi va bezovta qiluvchi bo'lishi ham kerak. U zot alayhissalom shunday dedilar: bu jalsadan maqsad muddao shu edi. Jamoatimiz kishilari qayta uchrashish sababli qanday bo'lsa ham o'zlarida shunday bir o'zgarishni ro'yobga chiqarsinki, qalblari butunlay oxirat tomon sho'ng'ib ketsin. Ularda Alloh taolaning qo'rquvi paydo bo'lsin. Ular zohirlik, taqvo, Alloh taoladan qo'rqish, parhezkorlik, yumshoq ko'ngillik va o'zaro mehr muhabbat hamda birodarchilikda bir o'rnak bo'lsinlar. Ularda xoksarlik, kamtarlik, rostgo'ylik paydo bo'lsin. Ular diniy ishlar uchun shijoat ko'rsatsinlar. U zot alayhissalom shunday dedilar: bu jalsa dunyo tantanalaridek o'tkazilishi shart bo'lgan jalsa emas, balki uning o'tkazilishi niyatning to'g'riligi hamda yaxshi samarasiga asoslanadi. Aks holda hech foydasi yo'q. Ya'ni niyatlar yaxshi bo'lmasa, jalsaning o'tkazilishidan ko'zlangan maqsadga erishish uchun jalsa o'tkazilmayotgan bo'lsa, unda hech foydasi yo'q. U zot alayhissalom yana qayta uchrashish orqali o'zgarish paydo qilishni aytganlar. Bunda kim bilan uchrashish nazarda tutilmoqda? Bunda Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam bilan uchrashishga tavsiya qilinmoqda. Agar shunday kishilar Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam davrida o'zlarining kamchilik nuqsonlari tufayli Hazrat Masih Maud alayhissalomning noroziliklariga sababchi bo'lgan bo'lsalar, hozir ham shunday kishilarning soni qanchaligini faqat Alloh taolo yaxshi biladi. Bizning ahvolimiz qanaqa? Qanchamiz Hazrat Masih Maud alayhissalom norozilik bildirgan kishilar safidan joy olamiz? Demak, shu jihatdan har bir kishi o'zini tekshirib chiqishi kerak. Agar Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam istagan me'yorlarda bo'lmasak, unda jalsada qatnashishga haqli emasmiz. Biz jalsada qatnashishga haqlimizmi yoki haqli emasmizmi? Buni ko'rib chiqinglar. Agar biz tug'ma Ahmadimiz yoki eski Ahmadimiz yoki bayt qilganimizga bir necha yillar bo'lgan yoxud
solih ota bobolarning avlodlarimiz deb jalsaga ishtirok etayotgan bo'lsak, unda Hazrat Masihi Maud alayhissalotu vassalam bizdan istagan maqsadni amalga oshirmayapmiz. Yana agar biz bu maqsadlarga erishishga intilamiz yo intilmoqdamiz degan niyat bilan kelmagan bo'lsak, unda jalsalarga kelish dunyoviy tantanaga kelishdir. Demak, shu narsadan har bir solih Ahmadiyning qalbida tashvish paydo bo'lishi kerak. Hozir har yili dunyoning turli davlatlarida jalsalar o'tkaziladi. Ba'zilarida men o'zim ishtirok etaman, ba'zida MTA orqali ishtirok etiladi. Yevropadagi ba'zi jalsalarda sizlardan ko'pchiligingiz ishtirok etadi. Hozir ham Angliya jalsasi, undan keyin Germaniya jalsasi va boshqa jalsalarda qatnashgan ko'pgina kishilar mening qarshimda o'tiribdilar. Har bir jalsaning maqsad muddaolari haqida diniy, ilmiy va ruhoniy rivoyatlanish to'g'risida nutqlar qilinadi. Ko'p kishilar menga jalsada o'zgacha bir muhit bor edi. Biz ruhoniy manzaralarni ko'rdik. Biz o'zaro birodarchilik manzaralarini tomosha qildik deb yozishadi. Ba'zi kishilar esa biz bilan ba'zi mehmonlar ham jalsaga ishtirok etganlar. Ular atrof muhitni ko'rib qattiq ta'sirlandilar deb xat yozishadi. Demak, bu gaplar bois hamda bir yilda bir necha jalsalarda qatnashish tufayli bizning holatlarimizda bir inqilob yuz berishi kerak. Bir tomonda shunday zamon ediki, Hazrat Masihi Maud alayhissalom shunday der edilar: yilda bir marta jalsada ishtirok etinglar, toki sizlarda pokiza o'zgarish yuz berib, oxirat safari og'ir botmasin. Alloh taolo va uning xilqati haq-huquqlarini ado etishga o'zgacha e'tibor qaratilsin. Endi ahvol shuki, ba'zi kishilar yil mobaynida birdan ortiq jalsalarda ishtirok etishadi. Endi o'zlaringizni tekshirib chiqinglar. Shunday ahvolda qanaqa inqilob yuz berishi kerak? Shubhasiz, Hazrat Masihi Maud alayhissalatu vassalam bilan bir marta uchrashish bir necha jalsalardan afzalroq edi. Va u zot alayhissalatu vassalam bilan uchrashib bir inqilob yuz berardi. Nima bo'lganda ham Nabining o'zgacha bir darajasi bo'ladi. Biroq endi uzluksiz bir necha jalsalarni ko'rish va ishtirok etish oz bo'lsa ham pokiza o'zgarishni paydo qilish sababchisi bo'lishi kerak. Hozir ham turli nutqlarda Hazrat Masihi Maud alayhissalomning so'zlarigina bayon etiladi. Yana bundan afzalroq Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam so'zlari mavjud. Yana bundan da ziyodaroq Alloh taolo kalomining tafsirlari bayon qilinadi. Agar insonda iroda bo'lsa va niyat xolis bo'lsa, pokiza o'zgarishning hozir ham sharoitlari mavjud. Agar zamon xalifasi biror narsani aytsa, u ham Hazrat Masihi Maud alayhissalom vakilligida aytadi. Xilofatning davom etib turishi va u bilan bog'lanib, u zot alayhissalatu vassalam barakalarining uzluksiz davom etish bashoratini ham Hazrat Masihi Maud alayhissalom Alloh taoladan xabar topib aytib bergan edilar.
balki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytgan edilar, bu barakatlar to'g'risida Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalom barakatlarning davom etib turish va'dasi sizlarga nisbatan edi deb marhamat qilgan edilar. Ya'ni xilofat barakatlari. Demak, shu jihatdan men bu fursatdan foydalanib e'tiborlaringizni MTA'ni tinglashga qarataman. Pokistonda jalsalar o'tkazish taqiqlangan. U yerdagi kishilar bu narsadan mahrumdirlar. Ular hech bo'lmasa MTA orqali xutbalarimni qoldirmay eshitsinlar. Jalsalarni tomosha qilsinlar. So'ngra unga amal qilishga harakat qilsinlar. Alloh taolo bu yo'lni ham ochib qo'ygan. Bu orqali mahrumlik biroz barham topadi. Jalsa dasturlarini MTA'da ko'rib va eshitib, ulardan foyda olishga harakat qilinglar. 60-70% tashnalik qondiriladi. Agar ular pokiza o'zgarishni xohlasalar, 100% yuzaga chiqa oladi. Siz Yevropaga kelganlarga aytamanki, sizlar jalsada ishtirok etmoqdasizlar. Ba'zilar bir yilda birdan ortiq jalsalarda qatnashishadi. Bu yerga kelgan Ahmadiylar o'z holatlarida bir inqilob paydo qilishlari kerak. Bu Alloh taolo ato etgan tarbiyaviy lagerdir. Bu lagerga kelish foydasi Hazrat Masih Maud alayhissalom xohishlariga yarasha dunyoni o'zlariga xizmatchi qilib, bir pokiza o'zgarish paydo qilgandagina hosil bo'ladi. Bu yerga kelib, jalsa tadbirini diqqat bilan tinglanglar. Biz bu narsalarga amal qilamiz, toki o'zimizda pokiza o'zgarishlarni ro'yobga chiqaraylik degan niyat bilan tinglanglar. Jalsa tadbirini diqqat bilan tinglashga e'tiborimizni qaratib, Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam bir o'rinda shunday deydilar: barchalari diqqat bilan tinglashlari kerak. Butunlay sinchikovlik bilan tinglanglar. Zero bu iymon masalasidir. U zot alayhissalom bu iymon masalasidir deya marhamat qilgan jumla arzimagan jumla emas. Bu jumla fikr yuritishga loyiqdir. Zero bu iymon bilan chambarchas bog'liqdir. Bunda yalqovlik, loqaydlik va e'tiborsizlik o'ta yomon natijalarga olib keladi. U zot alayhissalom yana davom etib shunday deydilar: o'z iymonlarida yalqovlik qiladigan kishilarga qarab bir narsa aytilsa, ular uni diqqat bilan tinglamaydilar. Nutq qiluvchi kishining nutqi qanchalik yuqori darajali, foydali hamda ta'sirchan ekanligi ularga hech foyda ko'rsatmaydi. Shunday kishilarga nisbatan bunday deyiladi: quloqlari bor, ammo eshitmaydilar. Qalblari bor, ammo tushunmaydilar. Demak, esda tutinglar, nimaiki bayon etilsa, uni nihoyatda e'tibor va diqqat bilan tinglanglar. Zero kimki e'tibor bilan eshitmasa, u kishi fayz baraka yetkazuvchi zotning davrasida qancha muddat bo'lsa ham unga hech foyda yetmaydi. Demak, u zot alayhissalom jalsaga qatnashib, biroq jalsadan foyda olmaydigan kishilarni ogohlantirdilar. Ular takbir naralarini jarangdor ovoz bilan tortishadi. Ammo Alloh taolo buyukligining ushbu e'loni bir necha daqiqada ularning qalbidan va shuuridan o'chib ketadi.
qisqasi bizdan har birimiz biz Hazrat Masih Maud alayhissalom farmonlariga muvofiq jalsadan hech foyda olmaydigan kishilardan emasmizmi deya o'zimizni tekshirib chiqishimiz lozim. Jalsada qatnashish uchun kelgandan so'ng jalsaga ishtirok etuvchi har bir kishi jalsaning to'liq dasturlarida sabr matonat bilan o'tirib barcha nutqlarni tinglasin. U yerda aytib berilgan gaplardan ilmiy amaliy foyda olishsin. Hazrat Masih Maud alayhissalom nutqlarni eshitishga e'tiborimizni qaratib shunday deydilar: barcha kishilar diqqat bilan tinglasinlar. Men o'z jamoatim uchun ham, o'zim uchun ham, nafsim uchun ham shu narsani yoqtiramanki, nutqlardagi faqat zohiriy so'zlarni yoqtirmaslik lozim. To'liq maqsad muddao nutq qiluvchi kishi qanchalik o'tkir nutqlamoqda, so'zlari o'ta sehrli ekan degan narsa bilan cheklanmasin. Faqat nutq qiluvchi kishining so'zlariga rozi bo'lmayman. Men shu narsani yoqtiramanki, har bir ish va har bir so'z Alloh taolo uchun bo'lsin. Musulmonlarning inqirozga uchrashishining katta sababi ham ana shu. Aks holda katta anjumanlar, majlislar va yig'inlar o'tkaziladi. U yerda kuchli notiqlar hamda ma'ruzachilar o'z nutqlari va ma'ruzalarini o'qishadi. Shoirlar esa qavmning ahvoliga marsiyalar yozishadi. Biroq nima uchun ularning hech ta'siri o'tmaydi? Qavm esa kun sayin rivoylanish o'rniga inqirozga yuz tutmoqda. Bunga sabab shuki, bu anjuman va majlislarga qatnashuvchilar sidqi dil bilan qatnashmaydilar. Ular faqat notiqlarning so'zlaridangina rohatlanayotgan bo'ladilar. Demak, u zot alayhissalom zotini yoqtirgan narsa ana shu. U zot alayhissalom qavlaydilarki, dinga ergashuvchilar nutqlardan va notiqlar jo'shqinligidan vaqtinchalik ta'sirlanmasinlar, balki uning mazmun mohiyatini tushunib, o'z hayotlariga tatbiq qilsinlar. Agar faqat nutqlarni eshitib, jalsadan chiqqandan so'ng uni unutib yuborsak, unda bu rivojlanish emas, inqirozga olib boruvchi narsadir. Musulmonlarning bugungi xorligi hamda inqirozining sababi ham ana shu. Ular katta notiqlarning nutqlarini eshitishadi-yu, biroq amal qilmaydilar yoki nihoyatda kam amal qilishadi. Qaysi bir qavmda amal bo'lmasa, u hech qachon rivojlanmaydi. Musulmonlarning bugungi ahvoli faqat quruq gaplarning borligi va amalning yo'qligidan dalolat berib turibdi. Ular amal qilganlarida bunday ahvol bo'lmasdi. Demak, biz Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalomni musulmonlarda paydo bo'lgan nuqson kamchiliklarni uzoqlashtirish uchun qabul qilganmiz. Aks holda befoydadir. Biz bir tomondan dunyoni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bayroqlari ostiga olib kelamiz deya iddao qilamiz. Ikkinchi tomondan esa dunyo bizdan ustun kelmoqda. Yana jalsaga tashrif buyurish ham, biroz do'stlar bilan uchrashib olamiz va biroz jalsani eshitib olamiz degan maqsad bilan bo'ladi. Do'stlar bilan uchrashish yaxshi narsa, biroq bu Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam marhamat qilgan bir qo'shimcha foydadir. Bu foyda ham maqsadsiz emas, balki u zot alayhissalatu vassalam shunday deydilar: bu orqali
birdamlik va mehr muhabbat paydo bo'lsin. O'zaro birodarchilik hamda mehr muhabbat paydo bo'lsin. Ahmadiylarning e'tibori bandalarning haq-huquqlarini ado etishga qaratilsin. Jamoat mustahkamlansin va birdamlik manzaralari namoyon bo'lsin. Demak, bu yerga kelishning haqiqiy maqsadini nazarda tutinglar. Jalsada eshitgan gaplarga amal qilinglar. Alloh taolo har birimizga bu maqsadga erishish uchun kuch-quvvat ato etsin. Jalsa barakotlaridan hamda Hazrat Masih Maud alayhissalom barakotlaridan bahramand bo'luvchi bo'laylik. Biz o so'zlarimiz hamda amallarimizdan dunyoga islomning haqiqiy suratini ko'rsatuvchi bo'laylik. Dunyo doimo har bir ahmadiy uchun ikkinchi darajali bo'lsin. Haqiqiy maqsad muddao din hamda Alloh taolaning roziligi bo'lsin. Alloh taolo roziligi haqiqatini tushungan kishi Alloh taolo haqqini ado qilguvchi bo'lib qoladi. Uning xilqati haqqini ado etuvchi bo'lib qoladi. Tinchlik, mehr muhabbat va birodarchilikni paydo qilguvchi bo'la oladi. Bugun dunyo shu narsalarga muhtojdir. Dunyoda bugun beboshlik mavjud. Agar buni uzoqlashtirish zarur bo'lsa, unda dunyoni Alloh taolani tanib olish tomon olib kelishimiz lozim. Uning xilqati haq-huquqlarini ado etishga olib kelishimiz kerak. Bugun bir ahmadiyning eng katta mas'uliyati ana shudir. Har bir ahmadiy bunga e'tibor qaratishi lozim. Jalsaga tegishli ba'zi tashkiliy ishlar to'g'risida ham so'zlamoqchiman. Eng birinchisi shuki, jalsa uchun olingan joyning atrof muhitiga e'tibor qaratinglar. Ma'muriyat ham qiynalmasligi lozim. Tashqariga chiqqanlaringizda qo'shnilar ham aziyat chekmasligi zarur. Bu narsaga o'zgacha e'tibor qaratish lozim. G'ayri musulmonlar ahmadiylarning qo'shnichilik haq-huquqlarini inobatga oluvchi va qonunga rioya qiluvchi ekanini hamda katta sonda bo'lsalarda hech kimga tashvish sababchisi bo'lmasligini bilgandagina haqiqiy islomdan xabar topishadi. Jalsa ma'muriyati ham bu narsaga o'zgacha e'tibor qaratsin. Bu narsalarni tashkillashtirsin. To'g'ri, ba'zi mamlakatlardagi jalsalar soniga nisbatan bu son oz. Balki ba'zi joylarda Xudomul Ahmadiyaning yig'inlari ham katta jamoatlarda bundan ko'proq bo'ladi. Biroq bu mamlakat jihatidan, shu yerdagi son jihatidan, bu yerdagi ma'muriyatning tashkiliy ishlari jihatidan bu son kattadir. Yana jalsa kunlarida haqiqiy maqsad duolar qilishdir. Uni ham nazarda tutinglar. Salovat o'qib turinglar. Ilohiy zikr bilan tillaringizni mashg'ul qilib turinglar. Namoz vaqtlarida agar shu yerda yoki targ'ibot uyida namoz o'qilayotgan bo'lsa, namozga o'z vaqtida kelinglar. Ayniqsa targ'ibot uyida men 2 kundan beri shu narsani kuzatmoqdamanki, odamlar kech kelishadi, so'ngra tezroq qadam bosganlarida poldan shovqin-suron ko'tariladi. Ertaroq kelib o'tiringlar, toki boshqa kishilarning namozlariga xalal berilmasin. Men oldin aytib o'tganimdek, jalsa nutqlarini diqqat bilan tinglanglar. Jalsa vaqtida har bir dasturga ishtirok etish va nutqlarni eshitishga o'zgacha e'tibor qaratinglar. Shunday qilib, sizlar o'z farzand va avlodlaringizni tarbiyalay olasizlar. Ularda jalsaning ahamiyati hamda jalsa nutqlarini eshitish hissini paydo qila olasizlar. Demak, bunga ham e'tibor qaratinglar. Ba'zida jalsa kunlarida o'zaro noqulayliklar paydo bo'lib qoladi.
odamlarning o'zaro oralaridagi eski noroziliklari davom etib kelayotgan bo'ladi. Ular bir joyda to'planib yuzma-yuz bo'lganlarida o'sha noroziliklari yana yuzaga chiqadi. Shuning uchun ushbu atrof muhitni bu narsalardan pok tutinglar. Bir-biriga ozor yetkazadigan va odamlarga salbiy ta'sir o'tkazadigan holatlarni yuzaga chiqarmanglar. Men bilmayman, ma'muriyat taomni songa yarasha qanday tashkillashtirgan. Ular albatta bu narsani tashkillashtirgan bo'lsa kerak. Agar unda qandaydir nuqson, kamchilik yuz bersa ham sabr maton ko'rsatinglar. Xudo xolasa tashkiliy ishlar ham izga tushadi. Ma'muriyatga biroz vaqt beringlar. Ular bir necha yillardan so'ng buni uyushtirmoqdalar. Mening fikrimcha, ular bir necha yillardan so'ng ilk marta shuncha yirik sondagi kishilar uchun tashkiliy ishlarni uyushtirishga fursat topmoqdalar. Har holda Alloh taolo bu jalsani har tomonlama muvaffaqiyatli qilsin. Men oldin aytib o'tganimdek, jalsa kunlarida barcha kishilar duo qilib tursinlar, namozlarga e'tibor qaratsinlar. Alloh taolo sizlarni Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam duolariga voris qilsin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.